Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova haqida yolg'on xabarlar tarqatilmoqda. Mazkur xabarlarga oydinlik kiritish maqsadida Qalampir.uz O'zbekiston Milliy akademik drama teatri ma'muriyati va Saida Rametovaning yaqinlari bilan bog'landi. Teatr ma'muriyati va aktrisaning yaqinlariga ko'ra, ayni vaqtda Saida Rametova davolanishni davom ettirmoqda. Uning salomatligi joyida. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilayotgan xabarlar yolg'on. Biz nima kim unaqa qilib chiqarib, hayronman. Hozir zafar yubordi, jinni bo'lib, man terlab, aniq bo'lib qoldim, jinni bo'lib qoldim hozir. Sirra telefon qo'yman sizga. Shunday Alisherga qildim, Alisherga qilsam, yo'q, soppa-sola kecha Buxoro yuborib keldik. Ha, soppa-sola, xudoga shukr, mana ishda ushbu ko'yla o'tkazdim. Keyin kecha o'zi banachaga kelib, kafeltira olib, bugun hozir seni olyapman. Xudoga shukr. Rasmingiz bilan aniq qilib qo'yishdi-da, iflosani qarang. Uni ishi kerakdirdi yo shou qilishyapti o'zasi biznes qilishyapti kim biladi endi bir bola supordirdi umr izo ha izo bo'lsa yuzdan oshib